Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi darsimizda sizlar bilan arab alifbosining ayn deb nomlanuvchi harfi bilan tanishamiz. Ayn harfi ayn harfi ni tushuntirishlik uchun men bir nechta so'zni o'qiyman. Ayn harfi o'zidan keyingi harakatlarga a, i, u harakatlariga o'zgachalik kiritadi desak ham bo'ladi. Masalan, aytib o'tganimizdek a, i, u. Biz bu tovushni chiqarishda bir mashq ishlatar edik. Kimgadir foydali, balki kimgadir foydasiz bo'lar. Mana bu devor. Devorga borib, yoniga borib o'tirib olar edik, oyoqni cho'zgan holda. Mana bu insonning kallasi, boshi. Mana bu insonning o'pkasi. Shu o'pkaning orqa tarafini, orqa qismini devorga urib, shu tekkan vaqtda shu a toshini chiqarar edik. Keyin yana orqaga qaytarib, yana urgan vaqtda, zarba berilgan vaqtda i, yana orqaga qaytarib, yana zarba berib u der edik. Ya'ni masalan, o'pka bo'lsa, mana bu devor bo'lsa, shu mana a i u. Ana shuna zarbada mana shu a, i, u tovushlarni chiqarib, mana shu tovushni to'g'ri chiqarishlikka harakat qilar edik. Balki bu mashq kimgadir foydali, kimgadir foydasiz bo'lar. Yuqoriga darslarimiz aytib o'tganimizdek, yoki o'zingiz eshitib, shu tovushni mustaqil chiqarishingiz mumkin. Bu sizning o'zingizning xohishingiz. Navbat so'zlarni o'qishlikka a, i, u. Mana bu yerda ayn harfining yuqorisida sukun turibdi. Endi agar bu yerda agar a tovushini beruvchi bir belgi bo'lganda bi'a bo'lar edi. Endi bu yerda harakat yo'q. Savol tug'iladi, aynni o'zini alohida qanday talaffuz qilamiz? Bu yerda sukun bo'lsa a deb talaffuz qilamiz. A, ya'ni bi'a. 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 Keyingi so'zimiz an, am, sa', ma', arob, ajam, ajabu, amalu, ilmu, umru, jam'u, ja'lu. Qolgan so'zlarimiz uy vazifasi. O'tgan dars uy vazifasi so'zlari ishtag'ola, yashtag'ilu, istag'faro, yastag'firu. Shu bilan bugungi darsimiz tamom. Sizlar bilan keyingi darsimizda uchrashguncha, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.